Aka, yoshini so'raganlar uchun yoshlar keldi. Ana, qo'yni ko'rsating. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Haqiqiy YouTube ishqibozlari, qo'y ishqibozlari, sog'liqni zo'rini so'ragan, liderini boqaman degan akalar uchun qo'ylarimiz yetib keldi. Mana 20 bosh bo'g'oz sog'liqlarimiz, akalar, mana. O'zi oldi yaqinlab qolgan, tishlari ham yosh sog'liqlarimiz, xudo xolasa. Kim olsa baraka topadigan vajlar. Удар lari keldi, xudo xolasa. Yuraversan shu yoqdan. Yoshlari ikkinchi qorin, uchinchi qoringa bo'g'oz sog'liqlarimiz. 80 plyus olaverasizlar, akalar. 80 ga olinglar. Xudo xolasa, qo'ylar удар lari yetib keldi. Kim olsa baraka topadigan vajlar. Suyaklik eti bor narsalar. Akalar, mana. Qo'ylarni eti ham zo'r, xudo xolasa. Kalla boshlari yo'q, hamma yo'g'i чётки. Ularni puliga keladigan bo'lsak, akalar, 4 million 700 ming so'mdan доставка si qilib chiqarib beramiz Toshkent bo'ylab. Qolganini kelishamiz, akalar. Mana, kim olsa baraka topadigan. Aloqaga chiqaverasizlar 24 soat, xudo xolasa ishlaringni bitiramiz, akalar. Mana suyakli suyakli, xudo xolasa. Mana shu qo'ylarimiz ektish. Tishlarini ham ko'rsataylik, mana shu qo'ylar o'sha. Qaysi birini bo'lsa ham. Mana tishini ko'rsat. Mana, akalar, ikkita, to'rtta ekan bunisiki. Mana. Aloqaga chiqaverasizlar, xudo xolasa uyaltiradigan vajmas qo'ylar. Manzil Namangan viloyati, Namangan tuman, Tepaqo'rg'on qishlog'ida. Aloqaga chiqaverasizlar, nomerlarni qoldirib ketamiz. Удар larini boqaman deganlar uchun mana bo'g'oz sog'liqda lideri.